Oy ketidan yillar o'tardi, mana tugatdik maktabni. Kimdir ishga, o'qishga, hayot qo'yardi talabni. O'qish uchun yo'lgan edi qizcha shaharga. Bilmadim nimadir sabab bo'ldi o'zgarishiga. Har kuni shu ahvol, ertayu kech internet, Odnoklassniki, Facebook, trafik, yo'tungi paket. Xullas qizcha o'zgardi, o'ylamadi oxirini. Ota-ona bergan saboq esdan chiqardi uni. Yoshgina qizcha hali dunyoni ko'rmagan, hayotda o'quv qorani ajratishni bilmagan. Atrofda dugonalari butkul o'zgartirgan, miyasini zaharlab xayolini buzishgan. Shu tariqa sevgi taklif qildi bir yigit kelishgan. Ular edi oq Captivali shahzoda kutgan. So'ngra esa uchrashuv tungi bog'da botanika. Bola xursand o'xshar edi kutilgan taktika. Tungi vaqt kechki payt qiz haligacha o'lgamas. Ko'zlari nafratdan yonardi, ota-ona tinch emas. Ketma-ket qo'ng'iroq lekin bermas bejavob. Xavotirda uni zo'r kutardi chekib ming azob. O'tdi vaqt, ketdi vaqt, endi yorim yig'lama. Qanchalar qilma harakat, bari befoyda. Kimda ayb, kimda baxt, kerakmidi senga taxt. Endi kech ketdi voy, afsuski shuncha vaqt. O'tdi vaqt, ketdi vaqt, endi yorim yig'lama. Qanchalar qilma harakat, bari befoyda. Kimda ayb, kimda baxt, kerak edi senga taxt. Endi kech ketdi voy, afsuski shuncha vaqt. Qizga esa baribir befarq o'ylab emas. Yigitga tortiq etganda butunlay o'zini ayamas. Hayotiga qo'yilgandek nuqta shuncha orzu, shuncha havasga nuqta qo'yding bir necha kunda. O'zing qilding shu xatoni, endi chekasan afsus. Xatolarni eslab azob chekarsan hali hanuz. Bu ochiq hayotda unda bordir ikki yo'l, biri qora biri oq, tanlash esa o'z qo'lingda. O'tdi vaqt, ketdi vaqt, endi yorim yig'lama. Qanchalar qilma harakat, bari befoyda. Kimda ayb, kimda baxt, kerak edi senga taxt. Endi kech ketdi voy, afsuski shuncha vaqt. O'tdi vaqt, ketdi vaqt, endi yorim yig'lama. Qanchalar qilma harakat, bari befoyda. Kimda ayb, kimda baxt, kerak edi senga taxt. Endi kech ketdi voy, afsuski shuncha vaqt. O'tdi vaqt, ey, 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 Bo'ldi, pishdi. Yeah, yeah. Jonli. Tugadimi? Ha,